Bozorlarning obodligi xalqning turmushi farovonligidan, to'kin sochiligi esa xalqning mehnatkashligidan dalolat beradi. Shu bois azaldan bu maskalarni obod qilishga saranjom sarishtaligiga alohida e'tibor qaratib kelingan. Shundan kelib chiqib aytish mumkinki, kun sayin zamonaviy qiyofa kasb etib borayotgan poytaxtimiz bozorlari ham ana shu go'zal manzaralarga mos bo'lishi kerak. Ayni maqsadda biz sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati, Davlat veterinariya boshqarmasi hamda Toshkent shahri ichki ishlar boshqarmasining karantin tadbirlarini ta'minlash bo'limi xodimlari bilan birgalikda poytaxt bozorlari va uning hududida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar ishchi xizmatchilarining tibbiy ko'rikdan o'tganligi, maxsus ish kiyimlari bilan ta'minlanganligi, mahsulotlarni saqlash va sotish qoidalariga rioya qilinishi, ish joylarining nechog'lik sanitariya holatiga javob berishi yuzasidan maxsus reyd o'tkazdik. Yunusobod tumanidagi Oloy dehqon bozori. Bugungi kunda uning ko'lami ancha kengaygan. Bozor rastalarida sifatli mahsulotlar va ko'plab oziq-ovqat do'konlari mavjud. Savdo rastalariga qishloq xo'jalik mahsulotlarini joylashtirishda alohida e'tibor qaratilgan. Yaroqlilik muddati ishlab chiqarilgan sanasi mana 2022 yil 15-iyul ekan. Yaroqlilik esa 24 oy deb yozilgan ekan. Demak, hali bu yaroqlilik muddati bor. 24 oy. 24 oy demak 2 yilga berilgan. Bizda mana bularda ham mana 20-mayda ishlab chiqarilgan deb yozilgan. Yaroqlilik muddati bunda ham 24 oy. Konservalanma mahsulotlari yaroqlilik muddati hali bor ekan. Biz bozor ma'muriyati bilan go'sht sotish bo'limiga kirdik. Mahsulotlar sovutkichli maxsus rastalarda veterinariya vrach tomonidan muhrlangan holda saqlanmoqda. Rastalarga go'sht sifati va narxini nazorat qilib turadigan nazoratchi qo'yilgan. Sotuvdagi go'sht mahsulotlaringiz qayerdan keltirilgan? Shuxonadan olib kelamiz. Spravkasi bor, veterinariyamiz o'qilamiz. Bozor ma'muriyati tomonidan veterinariya ma'lumotlar esa yana beriladi. Veterinar xodimlar tomonidan. Shu spravkangiz har kunlik Bor. 23 sentyabrga berilgan. O'rganish davomida ayrim go'sht saqlash muzlatgichlari bo'sh turgani diqqatimizni tortdi. Sovutkichlar hozirgi bo'sh turgan sababi bunda asosan tovuq go'shti mahsulotlari sotiladigan savdo joylarimiz edi. Bu joyda faoliyat yuritayotgan ikkita tadbirkor belgilangan talablarni bajarmaganligi uchun, ya'ni olib kelayotgan mahsulotlarining tegishli ma'lumotnomasini taqdim qilmaganligi va sanitariya tozalik qoidalariga rioya qilmaganligi va pavilyonda va havoni tozaligini buzishda va hid paydo bo'lishida sababchi bo'lganligi uchun shuncha tushuntirish olib borganimizga qaramasdan, ogohlantirishimizga qaramasdan shular davom ettirilgancha bularni savdo joyini olib qo'yib, ularni tadbirkorligini bu yerdan chiqarib olganmiz. Shuning uchun hozirgi kunda bo'sh turibdi, bu yerda hozir tozalash ishlari olib borilyapti. Undan keyin tadbirkorlar keladigan bo'lsa, yangi tadbirkorlar hozir biz o'shalar bilan hamkorlik ishlarini olib boryapmiz, yana suhbatlar olib boryapmiz. Ular bizni talabimizga javob bersa, biz o'z shartlarimizni tushuntiramiz. Sanitariya holatlari, veterinariya talablari hammasini bajaradigan bo'lsa, yana bir tozalik kunidan keyin tadbirkorlarga yana o'sha joyni taqdim qilamiz, ish faoliyatini boshlaymiz. Shuningdek, bozorda xaridorlar, tadbirkorlar va fuqarolarga qo'shimcha qulayliklar yaratish maqsadida bozor hududida tosh tarozilarni ijaraga berish, yuk saqlash xonalari, aravalar xizmati keng yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari savdo rastalarining eng gavjum va ko'rinarli joylarda shahar aholisini arzon va sifatli qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash maqsadida arzonlashtirilgan yarmarka tashkil etilgan. Bozor jamiyatimiz o'z faoliyati davomida aholiga yana qulaylik yaratish uchun Toshkent shahar munitsipal aktivlarni boshqarish davlat mulk korxonasining rahbariyati bilan hamkorlikda arzonlashtirilgan savdo yarmarkasini ham tashkil qilganmiz. Bu joyda aholi uchun qulaylik, boyagi shakar, yog' mahsulotlari, go'sht mahsulotlari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, xo'l mevalar mahsulotlari bevosita birinchi qo'ldan olib kelib aholi uchun mansub bo'lgan narxlarda sotilishini ham tashkil qilganmiz. Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Eka bozor. Bu bir vaqtning o'zida ham supermarket ham dehqon bozorini
o'zini mujassamlashtirgan bozorning bir ko'rinishidir. Bozor hududi saranjom sarishda, sanitariya me'yorlariga rioya qilingan. Bozor o'z nomiga mos u yerda ekologik toza saralangan yuqori sifatli mahsulotlarni xarid qilish mumkin. Do'kon va rastalarda barcha kerakli mahsulot tartib bilan joylashtirilgan. Sotuvchilarning barchasida mahsulotning iste'molga yaroqli ekanligini tasdiqlovchi ma'lumotnoma mavjud. Assalomu alaykum. Shahar karantindanman aka. Tuxumlaringizni har kuni veterinariya ko'rigidan o'tganligi to'g'risida ma'lumotnomangiz bo'ladimi? Sanitariya xodimlari qo'yib ketishgan. Mana bu har kuni qo'yib ketishadigan joyi. Tekshiruvdan keyin. Har kuni ertalab O'rolov Shuhratiga Jizzaxdan. Tovuq tuxumi 1400 tagacha berilgan ekan. Narx-navosi yozilmagan-ku, qanchadan? Narx-navo 1200, 1300. O'shanaqa sotamiz. Joyda e'tibor berdim. Rastalarda narx yozilgan. Narx yozilmagan. Yo, narx bor, endi qo'yamiz. Oqil mahsulotni qayerdan olasiz? Qibray tumani Uymoat mahallasidan olamiz. O'zi uyda veterinariyadan tekshiruvdan o'tkazamiz. Tekshiruvdan o'tkaziladi. Hamma spravkalarimiz bor, dogovorlar bor. Har kuni laboratoriyadan kelib tekshirib ketadi. Bozori veterinariyadan o'tkazamiz. O'tkazamiz. Hammasi o'tkazilgan, tekshirilgan, spravkalar. Kafolat bera olasiz. Bera olamiz. 100% bera olamiz. Hammasi o'zimizga. Hozirgi zamonaviy smartfonlarning deyarli barchasida QR kodni o'qish imkoniyati bor. Ekobozorda xaridorga qulaylik yaratish maqsadida mahsulotlarni QR kod vositasi orqali sotib olish imkoniyati ham yo'lga qo'yilgan. Xaridorlar tomonidan milliy mobil ilovasi dasturi vositasida savdo do'konlari va xizmat ko'rsatayotgan sotuvchining QR kodlarini skaner qilish hamda xarid summasini kiritish orqali to'lovlar amalga oshiriladi. Bu bizani shtrix kodimiz, bir xil odamlarda puli bo'lmay qoladi, boshqa bo'lmay qoladi. Shunda screen qilib, misol uchun, pulini shotimizga tashlasa ham bo'ladi. Unaqa qulayliklar ham bor, hamma narsalar bor. Har tomonlama qulaylik tomonlari qulayliklar bor. Narx-navolar ham hammasi o'zining joyida. Xaridorlik qulaylik tug'ish uchun davlat soliq qo'mitasi tomonidan berilgan QR kod ham amal qiladi, bor. Demak, aholi yonidan to'lanmasa, mana QR kod Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumanidagi Navro'z dehqon bozori. Ayrim bozorlarga qaraganda bu yerda tartib ko'zga tashlanadi. Savdo rastalarini to'ldirib turgan mahsulotlar har qanday kishining ko'zini quvontiradi. Bundan tashqari aholiga qulaylik yaratish maqsadida arzonlashtirilgan yarmarka tashkil etilgan bo'lib, barcha mahsulotlarning narxi peshtoqlarda ko'rinadigan qilib ilib qo'yilgan. Yarmarkamizda belgilangan narx bor, o'sha belgilangan narxdan ortiqcha sotilmaydi. Bozorimizda mahsulotlar hammasi mana ko'rib turibsizlar, narxlar osil turibdi. O'sha narxdan mahsulotimiz yetarli. Tuxum, go'sht, yog, kartoshka, piyoz, hamma mahsulotlar to'g'ridan to'g'ri fermerlar bilan shartnoma qilinganmiz, o'zlari olib kelib, mahsulotlarni olib kelib bizning bozorda sotishadi. Belgilangan narxdan oshirib sotilsa, shunaqa holat aniqlansa qanday chora ko'riladi? Endi belgilangan narxdan oshirib sotilgan holat bo'lgani yo'q. Agar shunaqa holatlar bo'lsa, biz o'sha tadbirkor bilan shartnomani bekor qilamiz, joyini boshqa odamga biz bilan shartnoma qiladigan odamga beramiz. 12 mingdan shakar oldim, 5 kilo. Juda xursandman, arzonlashtirilgan ekan. Bozorning go'sht sotish bo'limini ko'zdan kechirarkanmiz, hammasi risoladagidek, bo'limning kirish qismi tartibga keltirilgan va ozoda. Xaridor uchun barcha qulayliklar mavjud. Shahar karantindan Sevjon Qosimjonimiz aka. Go'sht mahsulotlarini veterinar xodimlar tekshirib beryapti, spravkalaringizni ko'rib olaylik. Doğru, bugünkü. Samadov, ha? Samadov. Güş. Kıyma mıyma çıkarmayayım sana. Kıyma mıyma çıkarmayayım sana. Sonrası çıkarıveren güşten. Biroq go'sht sotish bo'limining muzlatgichlar joylashgan hududiga o'tarkanmiz, quvonchimiz uzoqqa cho'zilmadi. Go'sht chiqindilari duch kelgan yo'laklarga tashlab ketilgan. Ikki kishining bitta farqdan foydalanishini esa qo'shtirnoq ichidagi tejamkorlikka yo'ydik. Yo'q, bugun ishladik ko'p edi. Kechpayt, ketishdi.
Ben keçi dam oldum doğrusu. Keçi tüzlemegensiz. Dam oldum ki. Ertelep şu tüzlemegen, joyda goş çapamız. Yok, ertelep gelip, kırıp, barkundan tozalıp, çötke kılıp, goş çapamız. Ma'lumot o'rinda aytish lozim, botulizm kasalligi ovqatdan zaharlanishning eng og'ir turi hisoblanadi. Bu mikrob oziq-ovqat mahsulotlariga tushib, kislorodsiz muhitda ko'payadi va o'zidan eng kuchli hisoblangan toksin zahrini ajratib, oziq-ovqat mahsulotlarini zararlaydi. Botulizm kasalligini chaqiruvchi mikroblar ko'pincha sabzavotlarni tayyorlash texnologiyasiga rioya etmasdan, uy sharoitida qadoqlash orqali yuzaga keladi. Reyd davomida ana shunday uy sharoitida qadoqlangan ba'zi mahsulotlar bo'yicha sotuvchilarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Mana mana mahsulotimiz iste'molga yaroqsiz mahsulot hisoblanadi. Bu chunki noma'lum uy sharoitida tayyorlangan, ya'ni tok bargini konservatsiya qilishgan. Buni aholimizga albatta ko'rib turibsizki, bozorda sotishadi. Boya aytib o'tganimdek, bu bo'yicha ham targ'ibotlar olib boriladi, tushuntirishadi. Ya'ni bu bunda ommaviy ovqatdan zaharlanish holati bo'lishi mumkin. Kilamchi xomashyoda, ya'ni oldin foydalanilgan, salqin ichimlik uchun foydalanilgan polietilen idishlarimizdan foydalanishgan. Bunda mana kim tomonidan mahsulotni qadoqlanganligi yo'q, ishlab chiqarilgan sanasi yo'q. Ya'ni aytmoqchimanki, buni sifati va xavfsizligini ta'minlovchi hech qanaqa xat hujjati bo'lmagan mahsulot hisoblanadi. O'shaning uchun bu mahsulotimizni mana o'rnatilgan tartibda olib, dalolatnoma tuzilib, sotuvchi bilan birgalikda, veterinariya xodimlari bilan birgalikda savdodan olinadi va o'rnatilgan tartibda yo'q qilish choralari ko'riladi. Yelim idishlarga qadoqlangan qalampir mahsulotlari mas'ul xodim tomonidan laboratoriya tekshiruv uchun olib ketildi. Bozor hududdan chiqarkanmiz tashqaridagi betartiblik e'tiborimizni tortdi. Aytishlaricha mazkur hudud noqonuniy tarzda sotuvchilar tomonidan o'zlashtirib olingan. Bozor ma'muriyatining aytishicha hudud ularga tegishli emas. Bu hozirgi ko'rayotgan narsalar hech qaysi bozor territoriyasiga kirmaydi. Mana palkinika borman bitta. Palkinikaga kirayotganda ham bular noqonuniy o'tirishibdi. Hammasi noqonuniy savdo bo'yapti. Palkiniga kirishda mashinalar ham qiynalyapti. Skoriy mashinalar necha marta to'xtab qoldi shu yerda. Yo'ldan to'xtaldi, yo'l ichidan mashinalar palkinikaga kiradi. Kirib-kirib chiqib turishadi. Shu faqat bitta o'zlicha o'z boshumchalik bilan o'tirishibdi, noqonuniy savdo qilishyapti. Bozor ma'muriyati tomonidan shu holatni oldini olish choralari ko'rildimi? Bozor ma'muriyati tomonidan mana bitta yangi kiyim-kechak bozori qurildi, dehqon bozori bu yoqqa ko'chirildi-da. O'rniga kiyim-kechak bozor qildi. Shu yerda bo'sh joylarimiz bor bizani. Shu yerga kirib joy olishsa ham bo'ladi, mana shu yerda savdo qilishsa bo'ladi. Lekin ular hozir yer savdosiga o'rnashib olishgan, tirichilik boshqa deb o'tirishadi, noqonuniy o'tirishibdi lekin hammasi. Patent ham to'lashmas ekan. Hech narsa to'lashmaydi bular. Soliq qo'mitasiga murojaat qildinglarmi? Soliq qo'mitasiga bizga kelib anaqa qilishdi. Ichki ishlar xodimlari bilan necha marta haydashdi. Aytdi noqonuniy o'tiribdi mashinalarda ishdi, baribir foydasi bo'lmadi, yana chiqib olishyaptida shu joylarga. Ruxsat etilmagan joylarga rastalarning o'z boshimchalik bilan o'rnatilishi piyodalar yurishi uchun ham noqulaylik tug'diradi. O'ylaymizki, bu kabi belgilanmagan joylarda noqonuniy savdo qilinayotgani holat yuzasidan mas'ullar jiddiy e'tibor qaratishadi. Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida joylashgan Eski Jo'va dehqon bozori. Poytaxtimiz ahli va yurtimiz mehmonlarini o'ziga jalb qilib keladigan qadimiy bozor. Xalq e'tirofida bu bozor Chorsu nomi bilan ham mashhur. Bozor qadimiy kelib chiqishi va takrorlanmas arxitekturasi hamda keng ko'lamli xizmat ko'rsatish turlari bilan qanchalik mashhur bo'lsa, shunchalik gavjum. Bu esa tabiiyki, bozor ma'muriyatiga ham, sotuvchi tadbirkorlarga ham o'ziga xos katta mas'uliyat yuklaydi. Men savdo qiladigan joy bozor tomonidan tashkil etilgan arzonlashtirilgan go'sht mahsulotlari rastasi. Sifatliga qay darajada javob bera olasiz? Sifatliga 100% o'zimiz so'yamiz, halollab, bismillah bilan so'yilgan go'shtlar. Mana spravkalari. Kamida necha kunlik go'sht sotiladi? Bir kunda o'zlik sotilib ketadi. 5 kilo, 600 kilo sotilib ketadi. Ertasi kuniga go'shtingiz qolmaydi. Yo'q, go'sht qolmaydi. Ertasi bo'yicha har kuni? Har kuni 5 kilo, 600 kilo yangi so'yilib kelaveradi, tayyor mahsulot. Bozor tomonidan ochilgan joylar.
Arzolashtirilgan oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari yarmarkasi tomon yuzlanamiz. Mazkur yarmarka shahar hokimligi tomonidan tashkil etilgan bo'lib, savdo rastalarida oziq-ovqat mahsulotlari ozoda va tartib bilan terilgan. Narx-navolarining sun'iy oshirilishiga yo'l qo'ymaslik, aholini sifatli va arzon oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash choralari ko'rilgan. Bir so'z bilan aytganda, xaridor uchun barcha qulayliklar mavjud. Aholini o'ylab qilingan bu kabi xayrli ishlar albatta kishini quvontiradi. Biroq bu quvonchimiz uzoqqa cho'zilmadi. Ma'lumki, bozor tartibiga ko'ra rastalar mahsulot turlariga qarab ajratilishi lozim. Bundan kelib chiqadiki, bozorning kiyim-kechak sotish bo'limida mevalar sotilishi biroz erish tuyuladi. Bu kabi holatlar albatta bozor ma'muriyati tomonidan nazoratga olinishi lozim. Chunki bu maskan kuniga yuzlab tashrif buyuradigan xorijliklarda salbiy ta'sirot qoldirmasligi kerak. Dehqon bozorining asosiy qismiga o'tish zinalarida ham turli xil oziq-ovqat mahsulotlari va ular bilan yonma-yon boshqa xil buyumlar ham savdo qilinayotganiga ko'zimiz tushdi. Bu betartiblik sanitariya holatiga zid bo'lishi bilan birga aholining harakatlanishida noqulaylik tug'dirmoqda. Kameramizni ko'rib, ba'zi tartib buzuvchilar juftakni ham rostlab qolishdi. Moviy gumbaz Chorsu dehqon bozorining ramziga aylangan bino. Gumbaz ostida minglab sotuvchi va xaridorlar savdo orqali munosabatga kirishadi. Haqiqiy bozor manzarasiga guvoh bo'lamiz degani xayollarimiz chippaga chiqdi. Go'sht mahsulotlarini sotish va saqlash qoidalari bo'yicha reyd o'tkazar ekanmiz, mas'ullarning e'tiborsizligi dilimizni xira qildi. Bu sotilmaydi, bildingmi? Nima uchun saqlanmadi? Yo, bugun qo'yib qo'ydi, ha? Bugungi go'shtga o'xshamayapti-da, ahvolini qarang. Voy, mana ustimi tutdi. Ko'rinishini bitta chiqaring, aka. Ustimi tutdi. Mashina chiqaring. Yo, mana menda yo, ustimi tutdi. Reji. Buni endi anu klientda tog'ga ketaman deydi. Shunga pishirib, yog'latib beradilar-da. Red davomida aniqlangan mana shunaqa go'shtlar bo'lsa, olib tushib laboratoriyaga tekshiramizda, aniq xulosasini qilib, agar go'sht iste'mol uchun yaroqsiz bo'ladigan bo'lsa, qonuniy chora ko'riladi. Chunki O'zbekistonda bilamiz, inson hayoti muhim. Shuning uchun hozir buni tekshiruvga boraylik. Tekshiruvsiz hech kim ishlama deya olmaydi. Laboratoriya tekshirgandan keyin, agar haqiqatan inson iste'mol uchun yaroqsiz deb topilsa, zudlik bilan chora ko'riladi. Ma'lumki, go'sht mahsulotlari sovutkichli maxsus rastalarda saqlanishi va sotilishi qat'iy belgilangan. Aks holda uning sifati buzilib, turli xil o'tkir kasalliklar keltirib chiqarishi ko'pchilikka ma'lum. Ammo siz tasvirda ko'rib turgan mana bu go'sht mahsulotlari muzlatkichda emas, ochiqdan ochiq savdo rastalarida sotilmoqda. Nima uchun go'sht sotildi? Hozir chiqarib qonaq qildik. Xaridimni suv etib ichgan. Qanday chiqarganing? Hozir 2 minut bo'ldi, chiroq o'chdi. Hali bu muzlagani yo'q bu. Qachon go'shtga qo'yib qo'ydingiz? Yo, go'shtlarni qo'ydim-da. Olayman. Tabiiy savol tug'iladi. Bu mahsulotlar sifati talabga javob berarmikin? Bu kabi holatlardan istihola qildimi yoki biror zarur ish chiqib qoldimi bilmadik. Boshidan bizga hamrohlik qilgan bozorning veterinariya xodimi kutilmaganda ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bozor hududida go'sht va go'sht mahsulotlarini veterinariya sanitariya ekspertizasidan o'tkazish hamda sotish va saqlash qoidalari bo'yicha bir qancha savollarimiz ochiq qoldi. Bilamizki, oziq-ovqat mahsulotlarini uzoq vaqt saqlab bo'lmaydi. Mahsulot belgilangan muddatdan o'tib iste'mol qilinsa, sog'liq uchun salbiy oqibatlarini keltirib chiqaradi. Shundan kelib chiqib, rastalardagi ayrim mahsulotlarni yaroqlilik muddati ham ko'zdan kechirildi. Iste'molga yaroqli hisoblanadi. Mayonezlarni qo'shishingiz mumkin. Mana mayonezlarda ham qadoqlangan sanasi iste'molga yaroqligi sanalari turibdi mana bularda. Siz o'zingiz nazorat qilib kelasiz bularni barchasini. Kelamiz, albatta nazorat bo'ladi. Qancha vaqt oralig'ida sizlar nazorat qilasiz? Nazorat biriktirilgan xodimlarimiz tomonidan mana haftalik ishimiz bor. Asosan shu mahsulotlarni aholiga yetkazib berilayotgan mahsulotlarni sifat va xavfsizligini ta'minlash maqsadida reyd tadbirlari o'tkaziladi. Hozirgi kunda bozori o'zidan 8 tonnaga yaqin mahsulotlarni, ya'ni shu sifatini kafolatlagan hujjati bo'lmaganligi uchun iste'molga yaroqlilik muddatlari o'tganligi uchun o'rnatilgan tartibda savdodan olinib, yo'q qilish choralari ko'rilgan. Hurmatli tomoshabin, unutmang, dori vositalari, tibbiy buyumlar, oziq-ovqat mahsulotlari va maishiy kimyo tovarlari albatta ishlab chiqarilgan sanasi, yaroqlilik muddati hamda ularni saqlash shartlari ko'rsatilgan holda bo'lishi lozim. Aks holda bu kabi tovarlarni qabul qilish hamda sotish qat'iyan man etiladi.
Bizning keyingi manzilimiz Uchtepa tumanidagi Farhod dehqon bozori bo'ldi. Bozorning kirish qismidagi go'sht mahsulotlarini ko'zdan kechirarkanmiz, tayyor qiyma shaklida mahsulot e'tiborimizni tortdi. Chunki bu kabi mahsulotlarni tayyorlash va sotish borasida tegishli ko'rsatmalar mavjud. Paketingizga go'sht qanaqa bo'lsin? Bitta go'sht va anaqa go'shtlarni keskiz olib qo'yamiz. Ko'rsating bitta ochib. Anaqalar. Ochib bitta ko'rsating. O'sha paketingizni. Qiyma ko'p. O'zingiz kontrol qilasizmi? Bitta go'shtlar. Qo'ying. Olib ketasiz. Mazkur go'sht mahsuloti ham maxsus laboratoriya tekshiruvidan o'tkaziladigan bo'ldi. Ushbu bozorda ham boya aytganimizdek qadoqda muddati ko'rsatilmagan, qo'lbola usulda tayyorlangan konserva mahsulotlari sotilayotganiga guvoh bo'ldik. Sotuvchidan mahsulotni ishlab chiqarish va sotishga doir ruxsatnoma so'ralganda, mahsulot uniki emasligi vaj qilinib, qochishga urinildi. Holat aniqlanganda men o'zingiz ko'rib turibsiz, bunga hech qanaqa surog qo'yilmagan, saqlanish muddati bo'lish kerak bunda. Saqlanish muddatlari yo'qligi uchun buni biz savdo rastasidan olib tashlaymiz, chek qo'yamiz. Sababi buni hech kim kafolatlamaydi, ichida yaxshi yoki yomon narsa borligi. Laboratoriya tekshiruv xulosasidan keyin biz aytamiz. Ungacha savdodan olib tashlanadi bu narsa. Baliqlarchi tuzlangan. Baliqlar, bo'lim. Chunki qaysi sharoitda taqlanganligini biz bilmaymiz hozir. Shuning uchun tekshirilgan hujjatini so'ragan paytimiz egasi yo'q deb sotuvchi ko'rdingiz joydan o'tib olib hech qanaqa hujjat bizga ko'rsatib bera olmaydi. Shuning uchun biz taqlaymiz. Reyd tadbirini o'tkazishdan maqsad kamchiliklarini ochib tashlab, kimnidir yerga urish emas. Aksincha, kun sayin chiroy ochib borayotgan shahrimiz ko'rkiga ko'rk qo'shish. Shahrimiz mehmonlarga sifatli xizmatni yo'lga qo'yishdan iborat. Kamchiliklardan xulosa chiqarish esa tegishli mutasaddilarga bog'liq. Zero biz poytaxtdagi dehqon bozorlarida savdo komplekslari va ixtisoslashtirilgan bozorlar hududida sanitariya talablarga javob bermaydigan joylarda oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlari, salqin ichimliklar, turli taomlar bilan noqonuniy savdo qilish holatlariga chek qo'yilishi tarafdorimiz. Kuzatuvlarimiz davom etadi.